hayot fanlari yangi ibora emasdir. Yangi tafakkurning yangicha intilishi. Endi ta'lim hayotga moslashishi kerak. Aynan mana shu maqsadda xorijiy ekspertlarimiz oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida o'z tajribalarini talaba yoshlarga ulashish maqsadida tashrif buyurishdi. Bu yerda esa har bitta davlatning o'ziga xos noodatiy ko'rgazmalari tashkil etilgan. Tadbirdan ko'zlangan maqsad qishloq xo'jaligining ahamiyati to'g'risida xabardorlikni oshirish va O'zbekiston jamiyatida ushbu sohadagi tadqiqotlarni rivojlantirish hisoblanadi. Biz nima iste'mol qilamiz? Ustboshimiz qanday materialdan tayyorlangan? Tibbiyotdagi innovatsiyalar asosi nima? Agar savolimizga javobni qishloq xo'jaligi desam, hayron qolmang. Tiriklik va hayot manbai aynan mazkur sohada mujassam. Hayot fanlari, bu qishloq xo'jaligi, biotexnologiya, bioinformatika, ekologiya, oziq-ovqat fanlari, genetika, sog'liqni saqlash fanlari, nevrologiya, fiziologiya va boshqalar kiradi. Mazkur sohani rivojlantirish maqsadida 2022-yilda tashkil etilgan yangi universitetda Singapur, Hindiston, Buyuk Britaniya, Polsha, Qozog'iston, Qirg'iziston va boshqa janubiy-sharqiy Osiyo mamlakatlaridan kelgan mutaxassislar o'z stendlari, ma'ruzalari va yangi loyihalari bilan ishtirok etishdi. Bu yerdagi ko'pchilik odamlar hayot fanlari festivaliga yangi imkoniyatlar kashf qilish, bandlikni ta'minlash, tadqiqotlar amalga oshirishni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashrif buyurgan. Qishloq xo'jaligi, tabiat va oziq-ovqat sohasi bo'yicha aholiga to'g'ri tushuncha berish bugungi tadbirimizning asosiy qismi hisoblanadi. Dasturda O'zbekiston qishloq xo'jaligining kelajagi, ekologik muammolar, iqlim o'zgarishi, agrooziq-ovqat biznes sohasidagi imkoniyatlar to'g'risida ko'plab munozaralar olib borildi. Hozirda iqlim o'zgarishi, suv va energiya yetishmovchiligi kabi global muammolar mavjud. Hammamizga ma'lumki, odamzod tirikligi uchun suv, energiya, oziq-ovqat zarur va bugun Toshkentda bo'lib o'tayotgan festival mavjud muammolarni oldini olish uchun eng muqobil javobdir. Chunki bu yerda ko'plab davlatlardan kelgan mutaxassislar yoshlarni, butun aholini, talabalarni mazkur sohaga jalb qilmoqda. Umid qilamanki, bu bizni samarali natijalar tomon boshlaydi. Bugungi kunda bo'layotgan va global muammoga aylanib ulgurgan bir qancha omillar mavjud. Ularni oldini olish va samarali bartaraf etish uchun avvalambor yoshlarning qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sohasida ko'nikmalarini shakllantirish zarur. Mutaxassis o'z yo'nalishida mutlaq bilimga ega bo'lishi lozim. Bu yoshlarning hayot ostonasidagi tanlovlarga bevosita bog'liq. Xalqaro universitetni o'tgan yil ochganmiz. Ro'parasi 1 yil bo'ldi. Mana shu hozir endi yosh g'oyali bolalar qishloq xo'jaligi yo'nalishiga qiziqishi juda kam. O'shandan keyin biz o'rta maktablarga o'tganmiz, litseylarga, texnikumlarga, juda ko'p maktablarda, oblastlarga chiqamiz. Bu yo'nalish O'zbekiston iqtisodiyotiga juda zarur bo'lgan. 20-25% iqtisodiyotimiz qishloq xo'jaligi sohasiga bog'liq. Ushbu festivalning asosiy maqsadi ilm ishlab chiqarish va fanni birlashtirish deb hisoblanadi. Qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sektorining yashil iqtisodiyotga inklyuziv o'tishini qo'llab-quvvatlash va iqlimga yo'naltirilgan qishloq xo'jaligi bilimlari va innovatsion tizimini rivojlantirish loyihasi mamlakatimizda ilk bor amalga oshirilmoqda. Turli davlatlardan kelgan soha mutaxassislari bu boradagi o'z tajribalarini keng ommaga targ'ib etishdi. Biz ikki mamlakat o'rtasida fan va qishloq xo'jaligi sohalarida aloqa o'rnatmoqchimiz. O'zbekiston ishlab chiqarish sanoatida ancha rivojlandi, ammo qishloq xo'jaligida hali hal qilinadigan ishlar ko'p va biz ularni bartaraf etish bo'yicha loyihalar tuzib chiqdik. Universitetlar bilan hamkorlikda ushbu sohada kengroq tadqiqotlarni yo'lga qo'yishni rejalashtirdik. Ko'plab talabalar bilan muloqot qildik, rasmiy uchrashuvlar olib bordik. Men ularda xohish va qiziqishning kuchliligiga guvoh bo'ldim. O'zbekiston bilan konchilik sohasida ham hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Shuningdek, qishloq xo'jaligi ham bundan mustasno emas. Hayot fanlari festivali doirasida seminarlar, prezentatsiyalar hamda ma'ruzalar orqali talabalarning mazkur yo'nalishdagi bilimlari mustahkamlandi. Ingliz tilini aynan biladigan yoshlar uchun bu sohada juda ham katta imkoniyatlar mavjud va yana shuni ham hisobga olish kerakki, O'zbekistonda bu sohada juda ham katta potensial bor. Aynan ingliz tilini biladigan va xalqaro, demak, global fikr yuritadigan yoshlar aynan bu sohadan juda ham katta foyda olishlari mumkin va davlatga ham, yurtga ham foyda berishlari imkoniyatlari mavjud. Qishloq xo'jaligi uchun texnologiya va fan yutuqlari ko'rgazmasi doirasida dronni boshqarish, zamonaviy traktor boshqaruv va uzoq mamlakatlardan keltirilgan mahsulotlarni tatib ko'rish mumkin bo'ldi. Shaxsan menga eng qiziq bo'lgan va eng kerakli, juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan bu bir g'oya yoki hamkorlik deymizmi? Bu Singapurdan tashrif buyurgan tadbirkor
biznes egasi Miss Rudi Fang o'zlarining taqdimotlarini qilib o'tdilar. Va bu taqdimotda bizga O'zbekistonga juda ham kerakli bo'lgan bir g'oyani berdilar. Ya'ni mavjud bo'lgan oziq-ovqat chiqindilaridan qayta ishlash orqali ekologik toza va inson sog'lig'iga foydali hech qanday zararsiz bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarish texnologiyasini yo'lga qo'yishni taklif qildilar. Rivojlangan davlatlarda ishlab chiqarilayotgan soha uchun juda ham muhim bo'lgan mahsulotlarni O'zbekistonda ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish uchun o'zlariga demak hozir hamkorliklar va kelishuvlarni taklif qilmoqdalar. Yevropa Ittifoqi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamkorligida o'tkazilgan tadbir doirasida bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi, ko'rgazmalar, mahorat darslari va filmlar namoyishi o'rin oldi. Bu kabi xalqaro ilm-fan festivallarining bo'lib o'tishi yurtimiz taraqqiyotini ta'minlaydigan kalitlardan biri hisoblanadi.